Assalomu alaykum. Anglayotganinglar Şinjan Xalq Nashriyati 2000 yili 1-oydan nashr qilgan roman Eli Dolqunlari. Avtori Abdurahmon Qahar. 2-qism. 6-bob. Kunduzi dam olish, uxlash amaldan qoldirilsin. Kecha-kunduz to'xtamay yurish boshlansın. Bu polik komandiri Nizomiddinning yurishdikilarga bergan buyrug'i. Bu buyruqdan uning chapayziga tez yetishga aldirayotganligi, qismning jangovarligini paydin-pay oshirayotganligi ko'rinib turadi. Kechasi yo'l yurib, tong oldida 2 soat uxlagan qo'shin tez yurish bilan Ulanbuloqqa yetib keldi. Ulanbuloq qo'ng'iroq tikanlik, tevilg'a, yo'lg'unliq, so'ksuklik, jigdilik, qumsang'u to'piliq, keng tuzanglik yer. Qo'shin mushu tuzanglikda ketib borganda sharq tarafdan bir aeroplan keldi. Butun qism jigida yo'lg'unlarni dalda qilib mo'kindi. Lekin dushmanning bu razvedka aeroplani orqa sapdagi ot harvalarni ko'rib qoldimu, tezla keyniga yinib ketdi. Oradan birər soat o'tmayla dushmanning bir qancha aeroplani g'arqirtib yetib keldida qismni bombardimon qilishga boshladi. Bu bir necha kun tinch yo'l yurgan qo'shinning rasmiy jangga kirgani bo'ldi. Lekin polik komandirining buyrug'i bu qitim boshqacha. Aeroplanlarga to'xtab qarshilik qilish emas, to'xtamay yurib qarshilik qilish buyurildi. Bumu qiziq jang edi. Aeroplanlar yiroqdan sho'ng'ib keladi-da, bomba tashlaydi. Jangchilar aeroplan yaqinlab kelganda ikki yonga tez chekinib yetib oladi. Ularning tashlagan bombasi nishonlab kelgan yerda odamsiz bo'sh o'rinda portlaydi. Aeroplanlar yana aylanib yetib kelguncha jangchilar yuraveradi. Mushu usul bilan yurish davomlashaverdi. Jonga tikilayotgan urushda kulkining chiqishi qiziq ish. Dastlab jangchilar beshini ko'tarib bo'sh o'rinda ko'tarilgan chang to'zonga, aeroplanlarga qarab kulishdi. Keyin ikki yoqqa kulki bilan chekinatida yetib olganda kulka besilatdi. Beshini ko'targanda yana birdilla tarafdan kulka ko'tarilib ketadi. Shundoq qilib bu bir o'yinga aylanib qolgan qarshilik ko'rsatish jangi bo'ldi. Aeroplanlar o'z vazifasini to'liq ado qildi. Qaçılab kelgan bombalarni tashlab bo'lib ketdi. Qism namozdigar bilan Chapayziga yaqinlab keldi. Chapayzini razvedka qilish uchun 3 nafar razvedkachi mang'uzildi. Qism to'xtab dam oldi va oziqlanishga o'ltirdi. Chapayzining yer tuzilishini, dushmanning mudofialanish ahvolini, qanchalik askariy kuchining borligini polik shtabi bilmaydi. Shunga hujumning qaysi yo'nalishda bo'lganligini qiyos qilishmo tas edi. Sirliq jimjitlik hamma kishida andisha qo'zg'aydi. Jangchilar bir-biriga qarshib qo'ydi. Rayhon ishtik qo'zg'aldida portlash ovozi chiqqan tarafga mo'ldirlab qaradi. Bu jimjitlikning ko'ngilga bo'lgan ig'ir besimini kuchaytirib, asta-asta to'rt atrofni unsiz qorong'ulik o'rashga boshladi. Ko'z obdanlab bog'langan chog'da 2 nafar razvedkachi qaytib keldida batalyon komandiri Anvarga tuvandikcha ma'lumot berdi. Chapayziga mustahkam potaylar yasalgan. Jami 5 o'ttirda generalni potay bo'lib, 4 tarafiga etish to'shiklari echilgan. Potayning 4 atrofidagi so'k-so'k yo'lg'unlar qo'murib tashlanib, taxminan potaydan 1 kilometr yiroqlikcha taqir maydon yasalgan va generalni potayning 4 atrofiga keng ham cho'nqur xandak qo'llangan. Yana taqir maydonning 4 burjikiga odatgacha 4 potay turg'izilgan. U yerga yaqinlashganda so'k-so'klarga yip bog'lab, uning bir uchini ko'mib qo'ygan bombalarga bog'lab qo'yganligini bildik. Buni bir razvedkachimiz qurbon bo'lgandila bayqab oldik. Mana u yerning mudofialanishdan sezib olgan xaritamiz. Nadim sizib kelgan xaritasini Anvarga uzatdi. Xaritada yili so'zlangan ma'lumotlar tegishlik shartlik belgilar bilan ko'rsatilgan edi. Anvar xaritaga tez ko'z yugurtib chiqdi-da, mamnunlik bilan buyruq kutib turinglar, deb xaritani polik komandiriga ko'rsatish uchun ilib mandi va polik komandirining oldidan ancha hayol qilmay qaytib kelib yana Nadam boshliq 5 nafar razvedkachini polik komandirining buyrug'i bo'yicha Kona Shexuga mang'uzdi. Nadamning xaritasini ko'rib, xili uzoq o'ylangan Nizomiddin oldida hozir bo'lgan batalyon komandirlariga mundoq dedi: Chapayziga hujum qilish uchun 2 batalyon bu yerda qoldirildi. Yurish yo'nalishi o'zgartirildi. Chapayziga 4 tarafdan hujum qilinadi.
hujum bilan tang qolgan batalyonlar Koni Shexoga yurish qiladi. Demak, hujummo, yurishmo birla vaqtda bo'ladi. Ammo hujumdan burun Chapayzi bilan Koni Shexoni tutashtirgan telefon simlari kesib tashlanishi kerak. Qandaq qarshi fikr bormi? Bor. Razvedkachilarning kuzatishicha, dedi Anvar. Chapayizda dushmanning kuchi oz emasdek qiladi. Menimcha bir batalyon ozlik qiladi. Butun kuch bilan biroqla hujum qilsak, Nizomiddin beshini silkidi. Bo'lmaydi. Odatgacha yasalgan 4 potayni elish oson, lekin biz o'ttirdagi generalni potayga 1 kilometr tezlikdan hujumga o'tamiz. Bu holda odam qancha ko'p bo'lsa, chiqim shuncha zo'r bo'ladi. Buni hisob qilish kerak. Balki hujumga ulgurib, Mo'ng'ul divizion bilan Barat To'mirchining partizanlari kelib qolar. Chapayzini ishg'ol qilmay, Koni Shexoga yurish qilsa, kuch bo'linib ketmamdi. Mushu ahvolda kuchni bo'lish zarur. Vaqt foydalimiz. Gomindan qismlari texi o'ylab ulgurmagan chog'da yangi Shexoda paydo bo'lamiz. Chapayz bilan Koni Shexodagi dushmanlar aloqalashishdan mahrum qilinsa, har ikki o'rinni hech qancha kuch sarf qilmayla egilishga bo'ladi. Balki Koni Shexoni qonsiz ishg'ol qilishimiz mumkin. Nizomiddin batalyon komandirlari bilan Shexu yurishi haqida muzokaralashayotganda jangchilar qo'g'inliqda qo'g'in yavatadi. Jangchilar stroyga tizilishdi. Telefon simlari kesib tashlangandan keyin Chapayziga hujum boshlandi. Shuning bilan tangla Nizomiddin qolgan batalyonlarni boshlab Koni Shexuga yurish qildi. Shu chaqda Nadammo razvedkachilarni boshlab Koni Shexudan bu yoqqa mang'an edi. Payansiz dasht dala jimjitligida shimol shamli Chapayzidagi etishish ovozlarini uchirib kelmoqda edi. Anglayotamsan, Jamoliddin, dedi Nadam. Hujum avjiga chiqdimi nima? Qara. Anglamaychu. Ular shundoq deb turishiga birdilla vurra qiyoqas cho'qan ovozlari, otlarning dukurlashlari anglandi. Hujum o'tdi. Jamoliddin jonlanib ketdi. Angla, otliqlarmi bormi nima? Mo'ng'ul divizioni yetib kelgan bo'lishi mumkin. Razvedkachilar ko'rganlarini polikqa tez yetkazish uchun otlarini ildomlatib yurmoqda edi. Ular tez yurishda ketib borgan polik bilan yo'lda uchrashdi. Nadam polik komandirining oldiga keldida tik turib doklad qildi. Yo'ldosh polkovnik, dushman Koni Shexoni bo'shtib qo'yibdi. Ular shundoq aloqzada bo'lib qochibdiki, jo'za ustiga keltirilgan tomoqlari g'o'r chiqqan peti shundoqla qopdi. Bizning tekshirishimizcha atrofni minalashqa, turli hiylalarni ishlatishga ulgurmabdi. Anvar Nizomiddinning bayab bergan yo'l yo'riqlarining ma'nosini mana amdila to'liq tushundi. Nizomiddin keynida turgan Aqilbekka qayrilib qarab, qismlarga et, Koni Shexoga kirganda dushmanning qoldirib ketgan tomoq nonlarini yeyishga, suvlarini ichishga qat'iy ruxsat qilinmaydi, dedi. Xo'p, bo'ladi. Polik komandiri Shexoni ishg'ol qildi. Tang suzilganda Chapayzidan yo'lga chiqqan 2 batalyon hujumga ulgurib kelgan Mo'ng'ul divizion Barat To'mirchining partizanlari yetib keldi. Tang atqandan keyin razvedkachilar buyruq bo'yicha yangi Shexoga minishga tayyorlandi. Söksüklük arasıga yoşurungan komandir jangchilarning gaplari har xil. Ba'zilari ota-onasidan kelgan xatdan, ba'zilari ko'zlari yoshlanib qolgan oshna yorlardan kelgan xaltalardan, birlari noma'lum texi o'zlari ko'rmagan qizlardan kelgan tepishmoqdek manzaralar kashlangan yog'liqlardan yoki tamaka xaltalaridan va birlari o'tgan urushlardan qiziq, sig'inish, muhabbatlik paranglarga tushgan edi. Baya nima chechilib ketding, Gayitga? Deb so'radi Varisjon uningdan. Beshini olqiniga qo'yib, jayniki bilan yerni terab yotgan Gayit beshini silkidi. Qo'ya uka u ishni. Shu Anvarkam gapini ilik olmag'ando. Shu gap. Batalyon komandiri men tursam, Ma'uning Mamadonlik qilayotganini deb o'yladi-da. Shundaqmikin tang? Nizomiddin kam bak o'stiribdi. Shuningla gapini hisobga oladi emasmi? Yo'q. Uni yig'inda necha qatim qiqibatgan. Varisjon atrofiga bir qarab qo'yib, uningga texmo shipqab keldida pichirildi. U qo'l ostidagilarning gapini zodi ilik olmas bo'lib oldi. Bayqayotgansan? Meni hech nimani sezmaydigan kala devidingmi? Ugu bir nöri, muni Nadam deganning oqsoqolligi jinimga tegdi. Sizning rost deb qo'ysa,
Tapını yerga tegmaydigan bo'pti uning. Bana qara, dedi Gayet beshini ko'tarib. Shexuga hujum qilishdan burun birari vozvot jangchini puqracha kiyindirib, xalq ichiga kirgizutayli. Ular yerlik odamlarni o'yg'itib, orqasidan harakat qilsa, Shexuni ishg'ol qilishimiz osonlashmamdi desam, Anvar fikrimga qo'shilmadi. Sizning fikring to'g'ri ekan-ku. To'xta. U agar dushman tuyib qolsa, Shexu xalqini bek parakanda qilib o'tadi. Balki chiqimga uchratishimiz mumkin, dedi. Mayaqdan nadam qo'pib, undaq yeniklik bilan ish qilsak, nurg'un odamning qirg'in qilinishiga sababchi bo'lib qolamiz, deb qarab turib ishni yo'g'intibyotidi. Shuningga ochiqim kelib chechildim. Hozir nadamning gapi gap. Shu kunlarda Gayet Varisjonning ko'ngildagi gaplarini qilib, u sizg'an siziqlardan chiqmay mingvatadi. U Gayetning esiga uzun buloqda bo'lgan munu gapni soldi. Uzun buloq desan, xotinlarning ko'nglikimi odamning ko'ziga o't bo'lib ko'rinadigan bo'ldi. Bugun mushu yerda bir kech qo'nsoq, kelinchaklarimi ko'pkan, deviding-ku. Ha. Nadam shu gapingni Anvar kamga yo'g'intib, doklad qilyotmamdi. Men uzundan beri uning mundaq mijozini bayiqmagankanman. Vah, u mundaqli deb qo'ygan gap tursa, uning chaqadigan nim yo'li bor? Gayetning siriq burutlari tikallashib, ko'k ko'zlari yinib ketdi. Shu emasmi? Menmi hayron qoldim. Asli o'zlari rasvolashib yursa, hech kimning gapi yo'q. Rayhon bilan o'zi Xon Tohir, Xon Zuhra bo'lib yuridi. Chatiqimiz yo'q. Bizning chaqchiqimizni doklad qilgudek ish bo'lamdikan. Gayet o'ylanib qilib dedi. O'znikini yepish uchun shunday qilyapamdi-ya. Toza sodda nima ekansan? Uning niyati boshqa. Qandoq deysan? Sening rot komandirligingga ko'zi qiziryotidi jumo uning. Bo'lmasa nimishqa shuncha paypaslaydi? Bizdek tinch yurmamdi. Kim gap qilsa esilib. Nima? Gayet tas qoldi, o'rnidan chachrab turib ketgili. Lavlari titrab ketdi. Tukurkini zo'rg'a yutdi. Mening oldimda qanchlik nima ekan u? Men kim? U kim? O'zing o'ylab boq. Men anglag'inimni deb qo'ydim. Suksuklikning bir yerda Nadam bilan Rayhonmu gapga tushgan. Biroq Rayhonning gaplaridan ansirash sizlib turadi. Mundaq chog'da razvedkaga chiqish xatarlik. Kechsi chiqsanglar bo'lmamdi. Ahvolni uqmaydigan odamdek gap qilsiz-ku. Ya u yerning o'y cho'nqirini bilmasanglar, yerliklarni topamiz. Ko'p kunduzi qo'rqmang. Tumoqni ta'tir kiyimiz. Jul bo'lib olsak, kimning ko'zi tushadi bizga? Bizning hunarlarimizni uqmaysizda. Polik Nadam boshliq razvedkachilarga Shexuni razvedka qilish topshirilgan. Ular dushmanning mudofialanishini kuzatib kelsa, butun polik kechsi yo'lga chiqmoqchi. Nadam bilan Rayhon alqonlarini peshonasiga qo'yib, osmonga qaradi. Janub tarafdan ikki aeroplan g'arqirab kelib, ularning ustidan o'tib ketdi-da, ayol qolmay qaytib keldi va yana aylanib g'arb tarafga ketdi. 10 minutdan keyin u yoqdanmi qaytib kelib, tuvanlab yana bir qatim aylandi. O'q uzdi, bomba tashladi. Tiriklikning hech qanday shapsi sezilmagandan keyin ketib qoldi. Ko'rdingizmi? Tipirlayotganini? Nadam aeroplanning qarisi yetgandan keyin Rayhonga qaradi. Bizning bu yerdaligimizdan shap olgan bo'lsa, hozirla bir to'p qog'ilari uchib keladi. Biroq sizalmidi. Mushukango zamonaviy urushlari, atqan polari, pojangizdek to'zib ketadi. Ko'rdik-ku, to'p kelgan aeroplanlarning karomatini, dedi Rayhon. Uning qo'y ko'zlari Nadamga tikilgan edi. Bizning urushga kirgan kunimiz bularning halokatlik taqdirga tushgan kuni bo'ladi. Har qancha zamonaviy qurollari bo'lsa-mu, amdi halokatlik taqdirdan qutulmaydi. Yer qattiq tavrisa, uy o'rildi-da. Nadamning ma'nilik so'zlaridan Rayhonning ko'zlari o't elib, yiqimliq uchqunlar chaqnadi va Nadamga talmurib qaradi. Bu qarashdan Nadam uningda qandaq hissiyotlar qo'zg'alganligini sezdi. Biroq o'rnidan turib ketdi. Vaqt to'shdi. Biz minishimiz kerak, dedi u. Bizga oq yo'l tilang. Qachon qaytsizlar? Ko'z bog'langanda. Charlishinglar g'albilik bo'lsin. Rayhon uning qo'lini tutib olgan edi. Agar bayqidek o'ltirishgan bo'lsa, u o'zini Nadamning quchqiga atgan, qonug'idek xo'shlashgan bo'ladi. Shu topda atrofdagi so'ksuk, yo'lg'unliklar orasidan qancha o'nlagan ko'zlarning
ularga tikilganligini hisobga olish kerakda. Yuraklar tashnaligini, hayajonli tuyg'ularni besib turib, ayrilmay mumkin emas edi. Otliq yo'lga chiqqan razvedkachilar tush bo'lay deganda Musraxunning beg'i deb ataladigan Shexu bo'yicha dangliq bog'ning keynidagi cho'nqur yarliqqa keldi. Otlarini shu yerda qoldirib, o'zlari bu cho'ng bog'ga kirdi. Shu yili bog'dagi shaptul, uzumlar o'xshagan edi. Razvedkachilar qo'sqini shirin mevalar bilan rasa to'ydirib, yana mushu bog'da uchrashadigan bo'lib, atrofga tarqalishdi. Havo ochiq edi. Avgust quyoshi bu qozondek cho'nqurliqni obdalla qizitibatgan. Yorliq ichida qaqildashib uchishib yuradigan to'qiniq qag'ılar shu topda sayliq yerlarga mo'kingan. Tikanlik shuvaqliq egiz-past do'ngliklardan chekatkilarning chirildigan ovozlari anglandi. Ammo osmonda uchar qanotlar ko'rinmaydi. Qishda qora sovuqi, yozda tonurdek qiziq optipi bilan mashhur bo'lgan bu yer bir necha kundan beri qalayimqonchilik, ansizlik ichida qoldi. Qiziq oftobda tushdiki so'rilishib qoladigan ko'chalarda chirqirgan mashinalar o'zliksiz chang to'zon ko'tarib chopatdi. Shaharga tinib ketgan Gomindan qismlarga shu kunlarda tushlik uyqu vaqti berilmaydigan bo'ldi. Mashinalar qancha ko'p chaqirgan sari, Shexu xalqimo ko'chalarga shuncha ko'p chiqadigan bo'lib oldi. Havoning shuncha issiqida beshiga aski tumoq, uchisiga jul-jul choponlarni kiyishib, Shexu bozori va uning atrofida yurgan 5 nafar razvedkachi hech kimning ko'ziga chiliqmaydi. Razvedkachilar 3 soatlik kuzatishlarni oxirlashtirib, bog'ga qaytib kelishdi. Ish izlab yurgan musofirlarning dal o'zi bo'ptimiz, dedi Nadam kulimsirab. Shu turqida qo'limizni ko'tarsak, kishilar jazman pul beradi. Ishmo topdiq, dedi Jamoliddinmi. Men cho'ng yo'l bo'yidagi bir uyga bir so'mlik kira qildim. Yo'g'on sanduqni yudib, sepil ichiga akirib berdim. Arashni ko'rganlar nim deb qolgandi? Dadisi Manjo divan ekan degandi. Hammasi kulishib ketdi. Arash: yo'q, manga toza sapsilib qaranglarchu, kuchaliqqa o'xshamdim nima? Birisi: hey qari, bu yoqqa o't, mashina kelyotidi, dedi. Hammasi yana kulishib ketdi. Rost, yuzingning duglakligiga qaraganda kuchaliqqa o'xshab ketsan. Shuningdan keyin Nadam mundoq dedi: qani og'inlar, bu gaplarni endi qo'yayli, ishimizga kelib uqqanlarimizni ma'lumot berayli. Hozir Shexu xalqimo uyg'onib ketibdi. Biz u yoqdan hujum boshlasak, xalq dushman kaynidan tayoq to'qmoq ko'tardigandek, biroq Gomindan qismlarining ko'pligidan xalq ansiraydi ekan, dedi Arash so'zga kirishib. Polik komandiri topilgan Provodka qiz bilan ko'rishdim. U intayin tuyg'un, yurakdek qiz ekan. Uning deyishicha, hozir Shexuda Gomindanning bir otliq brigadasi, 3 piyoda poliki, transport atirti, 5 tankisi, 10 bronovik, cho'ng tipdagi 10 nechar zambirki bor ekan. U qizning mo'lcharlishicha 8-9 mingdan ko'proq askariy kuchi bo'lsa kerak. Chapazini tartqizib qo'ygandan keyin Gomindan qismlari toza ansizlikka tushibdi. Shunga Manasdan qo'shin yutkamoqchi bo'lib, hozir o'rin hozirlab-tibdi. Nadam Arashning deganlarini tez-tez yozatdi, savol qo'yatdi, yana yozatdi. Elib kelingan ma'lumotlardan mamnun bo'lib, qo'lidagi qarindishni odatdan tashqari tez harakatlantirmoqda edi. Gomindanchilar shaharda yomon kayfiyat paydo qilgan, dedi Arash so'zini davomlashtirib. Eli o'g'irlari xanzurlarni qo'ymay qirib kelyotidi deb tashviqot yurgizgan. Aloqazodlikka tushgan xanzu fuqarolar ha deb sepil ichiga ko'chib o'tibdi. Nadamning yuzida jilvalangan shodlik tuyg'ulari yutib, qo'shimisi turildida qarindosh tutgan qo'li titrashga boshladi. Mundaq ahvol G'uljidimi yuz bergan emasmidi? dedi Nadam Arashning so'ziga ulab. Biz nilqidan yurish qilib, G'uljiga yaqinlab qolgan chog'da Gomindan aksiyachilari bu qo'zg'alan xanzurlarni yo'qotishga qartilgan. Fuqarolarmi mudofialanish kerak deb xanzu fuqarolarga qurol tarqitib, qo'zg'alonchilarnimi, boshqa millat fuqarolarini etinglar degan. Ularning tashviqotiga aldangan ba'zi xanzu fuqarolar boshqa millat fuqarolarini otgan. Biz shaharga kirgandan keyin bundaqlarga qarshi o'q chiqardik, zarba berdik. Shuning bilan aksiyachilar xanzu fuqarolarini o'qitdi degan gaplarni chiqardi.
buni butunlay Gomindan aksiyachlari yasab chiqqan. Ta'tir tashviqot degan mana shu. Bundaq tashviqotlar ba'zilarini aldabmı ketalaydi. Albatta, dedi o'ruq yuzi jiddiy tus olgan Jamoliddin. Biz hujum qilishdan burun Shexo bozori ichiga tashviqot varaqasi tashlashimiz, inqilobimizning tub maqsadini tushuntirishimiz kerak. Bu ishni rahbarlikka ma'lum qilamiz, dedi Nadam. Gomindanning aksiyatchi niyatini echib tashlamay bo'lmaydi. Xo'sh, menmu kuzatishlarimni so'zlay. Musraxonning bu beg'i nihoyat cho'ng, bog'ning o'rni nihoyat muhim yerda. Shexoga hujum qilishda biz uchun tabiiy qo'rg'on, chekinish to'g'ri kelsa, keyindagi yorliqqa tushib, tarqalib ketishga bo'ladi. Demak, bu bog' bizning qismlar o'rilishida muhim joy. Bu yerdan ilgirlab, kichik mahalla, Qaradog'ni ishg'ol qilish oson. Qaradog'ning o'rni bizga foydaliq, egizrak yer, oldi sozliq. Dushman hujum qilib chiqsa, pastlikdan chiqishga majbur bo'ladi. Biz mushu yo'nalishda ilgirlasak, dedi Jamoliddin Nadamning kuzatishlarini davomlashtirib. Sozliqqa tushimiz. Sozliqning u tarafiga Shexo shahri tarafdan egiz do'nga silingan butxonaga duch kelamiz. Butxona Gomindan qismlarining eng ishonchli, mustahkam qo'rg'oni bo'lsa kerak. Butxonani markaz qilgan holda uning atrofida son sanoqsiz potaylar turg'izilgan. Butxonaning ikki tarafida, bir tarafida tugman, bir tarafida generalniy potay bor. Yer osti yo'llarchu? Yeziqdan bosh ko'tarmay so'radi Nadam taqatsizlik bilan. Egilishga mumkin bo'lmadi. Albatta, yer osti yo'llari orqali qo'rg'onlari bir-biri bilan tutashsa kerak. Chashqon uvusi yasash Gomindan qismlarining birinchi vazifasi u. Tugman Gomindanning ikkinchi darajalik mustahkam qo'rg'oni, dedi Abduvali so'zini boshlab. Uning nerisida Shingshingning beg'i deb ataladigan bir jangzi bor ekan. Bir qism kuch shu yerga o'ralashsa bo'ladi. U yerdan tugmanga yaqinlashishimi bo'ladi. Faqat oldida bir potay bor. U gum qilinsa tugmanga yo'l ochiladi. Razvodchilar o'z kuzatishlaridan birining kaynidan biri to'xtamay so'zlaydi. Ular dushmanning mudofialanishidan yangi ro'shan xarita sizmoqda edi. Nadammu bir parcha qog'ozni har xil belgilar bilan to'ldirmoqda edi. U munda xaritlarni ko'p sizgan, harbiy belgilar qo'yishqimi mahir bo'lib ketgan. Shu topda Shexoning to'rt atrofi, mahalla, dal-daraxt, ko'chalar, pastlik, egizliklar, sozliqlar, yorliq cho'nqurliqlar, potay akupkalar dal o'rnini tepib, qog'oz yuziga tushmoqda edi. Nadam sizishni tugatib, beshini ko'tardi. Ishimiz tugadi, vazifani ado qilib bo'ldik, dedi u peshonasidan pujildab chiqqan tarni yengi bilan surtib. Amdi qaytimiz, kiyimlarimizni almashtirayli. Razvodchilar bog'dan chiqdi va seyrilib yorliqqa tushdi. Yorliq ostida bulduqlab chiqayotgan, sherildab eqiyotgan buloqlar ko'p edi. Ular buloq suyidan o'chimlab qong'udak ichishdi. Ba'zilari tamaka yo'gashdi. Ondan heliqi jul-jul kiyimlarini soldi. Egalarini xopla sig'ingan otlarini mindida taraslab yurib ketdi. Davomi bor.